Ellikqal'a tumani Yangi O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'inida aholi bandligini ta'minlash va tadbirkorlikni rivojlantirish borasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Mahallada faoliyat yuritayotgan hokim yordamchisi Davron Iskandarov tomonidan berilgan tavsiyanomaga asosan mahallada istiqomat qiluvchi Jo'rabek O'rinov o'z tadbirkorligini rivojlantirish uchun bankdan 70 million imtiyozli kredit oldi. Hozirda O'rinqul temir eshiklari mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari tomonidan xalqimizga temir eshik va darvozalar tayyorlab berish va avtomoyka xizmatlari tashkil qilingan. Tadbirkor hozirda xalqimizga sifatli, mustahkam temir eshik, darvoza, arg'imchoq va yana boshqa turli temirdan tayyorlanadigan zarur buyumlarni tayyorlab bermoqda. Zamonaviy texnikalar temir mahsulotlarini tayyorlashda, bezak berishda juda asqatmoqda. Avtomoyka orqali esa avtomobil haydovchilarining eng ko'p keladigan manziliga aylanib ulgurgan. Bu yerda ham avtomashinalar sifatli yuvilib, tozalab beriladi. Jami 5 nafar ishchi yordamida bugun xalqimizga sifatli xizmat ko'rsatayotgan tadbirkorning kelgusida rejalari ko'p. 2022 yildan beri shu O'rinqul temir eshiklarini rahbariman, xususiy korxona. Hozirda shu temir eshik, akva romlari bilan shug'ullanib ishlab chiqarish tumanlarimiz bor. 2023'te Yangi O'zbekiston mahallasidan tomonidan hokimiyatdan tomonidan 70 million kredit nima qildilar? Ish o'rinlarini hozir 2023 yilda 4ta 5ta edi, xudo xolasa, mana bu toza yilda 2024 yilda yana ish o'rinni ko'paytirib, kengaytirish maqsadida ish olib boryapmiz. Hozir Yangi O'zbekiston mahallasida yana 100 millionga yaqin imtiyozli kredit berish nimasi bor. Xudo xolasa ish o'rinimizni yanada ko'paytirish maqsadimiz bor. Ishdan tashqari temir eshik, akva plastikdan tashqari sammo ishga tushdi 2024 yilga. O'ylaymizki, tadbirkorning faoliyatini kengaytirishga va bu orqali ish o'rnini oshirishga mahalla hokimi yordamchisi imkon qadar yordam beradi. Ushbu Yangi O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'inida avtomobillarga xizmat ko'rsatish sohasi bo'yicha ko'plab tadbirkorlarga mahalla mas'ullari tomonidan yordamlar berilgan. Hozirda mahallada ko'pchilik avtomoyka, yana kimdir moy almashtirish xizmatini va yana kimdir avtomashinalar uchun zarur bo'ladigan asbob-uskunalar do'koni tashkil qilgan. Shu tarzda Yangi O'zbekiston mahalla fuqarolar yig'ini hokim yordamchisi yordami bilan tadbirkorlar soni ortmoqda va ular faoliyatini kengaytirmoqda. Natijada yangi ish o'rinlari yaratilmoqda.